Ko'pay avlodi bilan. Qani qori Ramazon polvon mahkam bo'lasiz. Bir solim olasiz. Qo'qon Yaypon, Murodjon akamiz o'g'illari Nosh polvon. Qani, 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 Somondek. Akam ezilib ketdi hozir. Qani, harakat qiling, harakat qiling, harakat qiling. Somonga yaqinsiz. Qancha bo'ldi? Ketyapti. Oxiri Juvonbek 100 ga. Kim u boshiga bormaganda Nodir aka. Nodir bilan Nodir. 11 bo'ldimi? Uzoqroq aylantirib choping, polvonlar. Somonni ochib tursalaring, yigitlar, sizlardan iltimos, polvonni mehnatini kuydirmaylik. Ketdan oshmas kerak. Uzoqroq aylantirib chopasiz, yuqori marramiz. Ma'lum hozir. Sarka solim kelgan, omadlarni bersin polvonlarimiz. Qo'lidagi, qo'lidagi aka. Ha, birov bilmay qoldi. Hadi polvon. Tulporlari maydon egalari. Hadi, mahkam bo'lasiz. Ajoyib keldi polvon, ajoyib keldi. 15-marra solimlari 100. Dilshodjon do'stimizga ham qo'li bo'lsin. Pastki marramizga Elmurod polvonni farzandlari, chempion polvonimiz. Omadlarini. Skuterlar qirib ketadi. Shira, sepichkara bor mana. Ko'rmadingizmi mana? Boya bitta bittasi olib o'tib ketdi, hozir yana bittasi olib o'tadi. Ha, ota.